Морез taqriban shu yerda kiyimdan nari berisi bo'lsa, nima deydi, qoni zaif bo'ladimi yo nima mushkullik otasi aytib beradi. Shu yerdan qattiq ta'kid qo'shib boshlaganani. Shu yerga keldik. Bu qizdan oti nima? Suhayla. Suhayla, Suhaylajon. Otasini oti Abdurahmon, bobosini oti Suhayla. Qaysi ulusollikdan? Qora Qarabqon. Xayriya. Qora. Mana shu xayriya va ko'mak qilayotgan do'stlarni, a'zo guruhdagi va tashqaridagi ko'mak qilayotgan do'stlar, mana shu qizgina uchun nima gaping bo'lsa bir ayt, inshaalloh biza tamom qudrat va quvvat rasululloh eshitsa, Xudo mehribon, Alloh taoloning rizoyati bo'lsa, bir shifo yo'q bo'lsa, bir yaxshi bo'lib ketsa, biza saodat topamiz. Mana shu Avval o'zing ma'rif. O'zim Rahmon, man Mirzadan. Mana shu qizichini 2 yildan beri chopib yuribman. Chopa chop, chopa chop. Afg'on turib bordim. Afg'on turibda ular aytdi, mador ketdi dedi. Olchiqdi ham dastlari. Olchiqdi ham, so'ra man aytdim, tutamda 1000 afg'oni bor edi, uni ham qaynog'amga olib ketdim. Uni 3 yil berdim, o'rdan o'zi shifoxonaga borganman, bir narsa yeyman. O'zi bir narsa, har narsa tilatadi, narsa qilan 700 afg'on bilan nereye boradi? So'ra majbur qaytdim ko'tarib, mana olib kelib uyga tashladim. Ha, Hamma Xudo shu guruhdagilarga, shu xayriya, mana Bunyod xayriya qayg'udosh bor va Bunyod xayriya Xonchorva xodimlari bor, Chorgo'ray ulusvoliy bor va shularni hammalaridan nima taqozoying bor, nima Ana xohishing bor millat bo'lsa, menga ko'mak qilsalar, yordam qilsalar, minnatdor bo'lsalar. Va shu bachagilarni marizligi uchun inshaalloh har birlaringizdan Alloh taolo xayr barakat berdi ishlaringizga va kasbkorlarga Xudovand barakat bersin. Hamisha mana shundoq qayg'udosh va g'am sheriklaringiz uchun mana shundoq xodim millat, har bir fardlar bor, shundoq kishilar bor, xayriylar, millatga xizmat etib yursinlar, yetuvsinlar, yetib yursinlar. Bozor mana shunga ham xizmat etishlaringiz uchun sizlarni taraflaringizdan hamma a'zoyi guruhni, tamom komissiya guruhni tak taklari uchun va namoyanda hamma guruh bo'lib mana shu yerga keldim. Inshaalloh shu bachagalarni bir ol ahvolini so'rash, sizni payomini sizlarga yetishtiraydi. Alloh taoloni sizlarni Alloh taologa topshiraman. Sog' salomat bo'linglar. Mana shu duoda bo'lsanglar, shu bachagalarga ko'mak qilinglar. Rahmonjon, bir duo qilib. Ana ilohim, Xudo bundan dardidan shifo bersin, odamlarni. Mana shular yordam bersa, ko'mak bersa, minnatdor bulardan ham qo'shib Alloh tarafdan ko'mak bersa. Keldik mana shu pilla yengildi, mana shu bizni yotib tashladi. Mana bu mana joyim avtobusda sotib yedim. 4 chog'am bor. Hele bir topgan tapa tapa neredeyim? Buna vereyim, buna daim ne yapacağım bilemiyorum. Shularga ko'mak etsa degan har qancha bizlara minnatdor shulardan ham.